Toping semiz ekan semizligiga modda qo'yding. Baqiraq ekan baqiraqiga modda qo'yding. Eri yo'q ekan eri yo'qlikka modda qo'yding. Bo'ldi endi yetar. Bas qilinglar endi. Maqsad shu 4 ta bolamni olib o't qo'yib yuboraman ekan shekilli oxiri o'zimga o'zim. Azizbek sababchi bo'ldi deb yoqaman shekilli o'zimni. Shuni xohlayapsiz shekilli. Bir sensatsiya uyushtirib beradi opam deyapsiz. Mendan ham yaqin ekansiz, men bilmagan ekanman. Ashuning uchun aytyapsizlar, qo'g'i menga opa, olg'a. Yana bitta videoroligi bor, aytganingiz. Opa, men tergovchining oldiga kirib chiqdim, tergovchi aytdi, qo'g'i menga olg'a bosing. Videoroliklarimni qo'yaman bozordikini ham, 5000 dan pul yig'iyotganlarini ham videoroliklari bor menga. Qo'lida yasama pattalarni ushlab olib ko'tarib yurganlarining videoroliklari bor menda. Men qo'yaman shularni ham. Shohni qazimay, insonman, men insonman. Avvalo yolg'iz onaman. Farzandlarim voyaga yetgan, yetmagan, o'qiydi, o'qishda. Blogger bo'ldim, nima? Sizning nohaqligingizdan men blogger oldim. Sizning nohaqligingizdan charchaganimdan blogger oldim, Azizbek. To'ydim ama sizdan, to'ydim. Assalomu alaykum ajur do'stlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz ayni onda Maks Madiyev kanaldasiz. Paxtaobod tumanidan yetib kelgan murojaatga ko'ra, ichki ishlar xodimi bir ayol bilan juda ham ko'p olishgan va ko'plab norozi ishlarni bajargan. Hozir video jarayonida o'zingiz tomosha qilasizlar va albatta aytganimdek fikringizni kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Marhamat. Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq faollari. Biz mana Andijon viloyati Paxtaobod tumani ichki ishlar idorasi yonidamiz. Bugün saat 5'ga Ulug'bek familiya Solievmi bilmayman. Shu odam chaqirtirgan. Biz payshanba kuni ham men kelgan advokatim bilan kelganimizda xonasida bank buxgalteri Hilolaxon o'tiruvdi. Vaholanki ular ash paytda urushga uchastkavoy ko'radigan ishni tergovchi ko'radigan deb topdi hozir. Mana ashni chiqarib yubordi, ishimiz ko'p deb Hilolaxonni ishini bizdan ustun ko'rib chiqarib yubordi. Mana hozir ertasi kunlar dedi, juma dedi. Jumadan shanba ko'rdi. Bugun soat 3'ga dedi advokatimga, endi soat 5'ga dedi. 5'da men kelsam, hozir viloyatga ketdim deb bahona topyapti. Ulug'bek aka, bizga vaqtingiz yo'q ekan, jiyanlarimizni chaqirib, bo'lingizda yozdirgizib, aytib turib yozdiryapsiz ekan-u, yo'naltiryapsiz ekan-u. O'zingizcha 168 ni meni bo'limga qo'ymoqchisiz, nima asos bilan? Men mahsulotni eshik tagida olib kelganim, video rolliklari ham bor menda. Uchastkavoy Mashhurbekingiz ko'rgan, nimani hokimiyatda vakili Abdulaziz ko'rgan. Mana men ko'rdim. Men yangi blogerman, yangi bloger bo'lganimni zaqin beri menga tahdidlar boshlandi. Ketimni kavlashlar boshlandi. Blogerlikni Paxtaobod kichkina joyligi uchun bu bloger deganim ular uchun muammoli narsa shekilli. To'g'ri, bir ikkita narsalarni olib chiqyapmiz, yoritmayapmiz. Yangi boshlaganman ishimni. Like bosib qo'yinglar sizlar ham, menga qo'shilib qo'yinglar. Mana shunaqa bo'layotgan noqonuniy ishlarni ko'p chiqaraman. Mana hozirgi kunda shu Islomov Azizbek bilan Paxtaobod tuman ichki ishlar boshlig'i bilan tergov boshlig'i Ulug'bek Solievning familiyasi shu odam ikkovi kelishilgan holda o'tgan safar ham xuddi shunaqa bo'lgan 2018-yil yil mana 2021 3 yil o'tgan ekan yana kelishilgan holda menga hozir yana bular hukumatlarni ilib bo'xtonlarni ilishyapti. Xudo xolasa bu narsa isbot dalilini bular qila olmaydi chunki bizda har bittasining roliklari bor. Ash qizning gaplari, ash jiyanimi, o'zini jiyanim bo'ladi ash. Yana bir bor aytyapman, bizga odamlarni yo'naltirishni boshladi. Mana ichki ishlar xodimini oldim. Soat 5 dan 10 minut o'tdi. Mana haqiqatni gapirmaylikmi? A? Blogerlik qilmaylikmi? Haqiqatlarni aytib chiqyapmiz-da. Shatta lop-lop qilib ochib qo'yyapmiz. Otabek Sattorov qilmoqchimisizlar bizni ham? Biz tushunmay qoldik. Nima sababdan bu ishlarni qilayotgan edi? Biz umuman tushunmay qoldik. Iltimos sizlardan, o'zingizlarni bosib olinglar. Biz ayol kishimiz. Boshim g'alvalarning orqasidan hamda shularga shaxsiy adovatlarga to'g'ri kelib qolyapmiz. Men viloyatga borganman. Men Paxtaobod tumani tergovini olib borishni xohlamayman. Bu yerda haqiqat yo'q. Adolatsizlik mashaga shunday chambarchas egallab olgan, haqiqat kirishiga yo'l yo'q bu yerda. Faqat noqonuniy ishlar bo'lyapti xolos. Men Paxtaobod tumani meni tergovimni ko'rishni xohlamayman. Menga kerak emas. Islomov Azizbek bilan men o'rtamizdagi adovatlar bor. Ulug'bekni men tanimayman. Ha, dildor opa, yaxshimisiz? Menga kinoya bilan kulyapti. Hilolani o'tkazib olib xonasiga. Hilolani nima? Dahli bor sizga. Biz ishimizni tergovda, biznikini ko'rmasdan ko'chada birinchi bo'lgan g'alvani olib kirib olyapsiz xonangizga. Uni uchastkavo yoki jinoyat qidiruvidagilar ko'rmaydimi Ulug'bek? Shashilibsiz, siz olib kirib olsangiz xonangizga qandashingiz bo'ladimi sizni? Biz ishimizni ham ko'ring. Qandashingiz bo'ladimi sizni? Yo asilzodaning ustida blogerlik qilayotgani uchun asilzodaningizdan shikoyat qilsa sizga yaqib ketib shekilliga Ulug'bek. Ashuning uchun bizni ham advokatim bilan hojaka uzr boshqa safar kelasizlar chiqarib yubordingiz. Vaholanki Hilolani tergovga kirish olib kirib o'tirishingizga haqqingiz yo'q edi. Chunki birinchi g'alvada yo uchastkavoy ko'radi, yo bo'lmasa jinoyat qidiruv ko'radi. Ine sizga o'tish kerak deydilar. Bu naqa
tepkiliplerdi miyim? Aldınam körüyemem çünkü men üstümden ham buhtarlardı, üstüngenlerde akkilip siler oğansızlar. İnterviyo, video okuyansızlar. Körü varıp çarçadım silerden, silerden toydik. Voydat, pahtı otu içkişten hodunlarını almıştırıp verin kereliklerini. Türkiye açıp Azam, Husanov, Cesur, bana İslamov, Azizbek, Uluğbek, Salip, Törav'ı birken bir numara olup, yakadan boş çıkarışıp, biz bilen hücum götü yaptı. Ben bilen alış günce, bola çakayızı bakın yüzge barıp. Cinayetlerde aldın ama İslam'ın onluge. Çakana oğullu gol yaptı mı? Çakana hukuk buzarlı gol yaptı mı? Ha neştas koç yürüp tıp abiyden. Üşem İslam açılardır. Bizge asılmasına, biz yetim bakı, bola çaka bakı otururken, hatırlarge asılı günce, cinayetlerde aldın alıyılar. Ha? Ben yalnız ana bozsam, başımda yerim bozmasa, nemek örgülü bu ya, ben düşünmeyen gol yapman. Hepsilerdeki insanlarge. Tergavım görüşler, haklamayım ben, beni tergavımı. Başkara yönge huda halası ötkizdiremem. Bana geldim, kabul tımadı. Bana yine ben ketti yapma. Hayan nimelerde özümü kanalından çıkaramam huda halası. Hiç boliydi. Sağlar, assalamu aleyküm ahli Özbekistan. Bugün yine ben sizler bile bilemem. Bu üçüncüsü, iki de çıkardım az. Bugün gününde üçüncüsü, yine çıkaramam. İspatını keltirme geldim. Gapır gapır ketti yapman, gapır gapır ketti yapman. İspatını koyma geldim. Sebepi, hamamız insanımız. Bir olga çok kazısın, özün düşesen degen. Şu çok kazımı insanım ben, beni insanım ben. Avala yalnız ona ben. Farzantlarım oya gitken yetmegen, okuyu da okuşta. Koy endi koy alışmayı desem, yo erkelep gettiyiz. Pahtabat dumanı, iyi bir başlığı, İslam'ı kete geçti bu gapım. Mahsat iznime, Azbek. Çerçatı var dizu. Yine ne mi deyapsız? Men hiç sizlere düşünme yapmam, men sizlere düşünme yapmam. Uluğbek, Salif Uluğbek'e tergav başlığı. Siz aldınız ki Peyşembe günü kirgen ben. Kirgenimde Hilal Ağam bile oturduyuz. Ve halen ki, şimdi bugün cancalı tergavçı görüşü ki, birinci madde, ömrüm bina bolu birinci madde kayıl kaldım ki, tergav başlığı hanesi ki, hep girip alıp oturuşunu. Kanunda bu ama, uçaska boyu görmeydi mi birinci? Ya ki cinayet kıdırı görmeydi mi? Ne mücün aynen siz görürsünüz. Men bari yapman, men iki ay oldu Arize yazgenim ya. Men üstüne Arize çükenim iki ay oldu. Men bari yapman siz aldınız ki, gepleşe ilişki, kanı inime gepke. Şu şakırmadı şunca kadar, advokatımı alıp, bari yapman hanesi ki. Kirib olyapman nima deyapsiz chiqib Hilol aha o'tiribdi. Siz chiqib aytyapsizki, ish ko'payib ketdi hojiga ettiga kelinglar. Ettiga jumadan kelgin. U ham ketdi, juma bo'ldi. Siz bilan gaplashmadik. Bugun shanba, etta mandan beri sizga telefon qiladi advokatim. Soat 3 ga dedingiz, keyin 5 ga dedingiz. Va holanki, qani 5 da ham yo'qsiz idoringiz oldiga borib turib keldim. Jiyanim menga qarshi fitna qilib, menga qarshi men qanday ziyonni qoplagan bo'laman, ha? Insonni mahsulot olgan, olmayman deb nos qilgan odam uyini eshigida videorolikda jigarim yig'lagani uchun men chiqarmayotdim, endi chiqaraman endi. Siz uchun ham chiqaraman. Haqiqat ochilsin, butun xalq ko'rsin shu haqiqatni. Endi chiqaraman endi. Chunki majbur qilyapsiz siz, Ulug'bek. Men ziyon qoplamadim. Kimi gapi ziyon qopladi degan gap. Qayerdan olyapsiz bu gapni? Mana, mahsulot turibdi. Nimaga mahsulotini olmayapti? Ha? Ta'minot mahsulotga bo'lgan. Nima uchun mahsulot olmading? Bemaqsad olyapsan kreditni demayapsizmi? O'zini odam ekansiz, Ulug'bek aka o'ziniki ekan. Qarang a, siz meni jiyanim o'ziniki ekansiz, men bilmagan ekanman a. Mendan ham yaqin ekansiz, men bilmagan ekanman. Shuning uchun aytyapsiz-ku, qo'g'i menga opa, olg'a. Yana bitta videoroligi bor, aytganingiz. Opa, men tergovchi oldiga kirib chiqdim, tergovchi aytdi, qo'g'i menga olg'a bosing. Qo'rqib qo'rmang, nima siz bizga ichkinizni oqimoqchimisiz? A? Otasını bolasından, bolasını otasından yüz görmez ki, o yükkardan birbirinden cüda kıvarasın. Şuna kadar terbiye vergen misiler ki? Hı? Mahsadiler ne mi? Men bile alış yapsın. Asıl zoda bile alış yapsın. Kim bile alış yapsın? Yapayız gari. Asıl zoda kere kokutmadı mı? O ne mi de gel yapayız? Asıl zoda ne mi onu kokutadı? Men ne mi onu kokutamı? O beni cigarım. Men kaydan kokutamı? O ne mi için kokutadı? Mahsulat vergeni ki kokutadı mı? Ne mi için biz indeme oturup biz? Çünkü biz hakkımız bir de. Hiç kanaka 168 yok. Sizler tuhmat kıldılar menge. İndemeye oturup ben miyim? Ve halen ki 10.00'ge çıkkan ben Arize kılıp. 11.02'ge çıkkan ben. 10.07'ge çıkkan ben. Beni anaşı 20. günü ötkizgen mahalledeki meclisde mutahassı rahatı yapıp ayetim ötüp gitti. Çakır eliydi oranı dese yok tek koyar. Özümüz çakıramız depsiz. Azam canıyız depti. Uças kavoyuz. Ve halen ki menge bura telefon kıyayıyor. Aşk günü 20-19-18'de bir yağı 22-23'de ortasındakini kötertirgizdim benim telefondan. Telefonları kötertirgizdim bari. Hiç kim benim müracaat kılmadan benim telefonum ve halen ki ölçmeydi. Onu ölçmezsekini azamcansız yakışı bilesiz.
Kechasi nechta telefon qilsam olaman? 11 yarimda telefon qilasiz. Baxtiyor, uxlayaptim, uydami, qayda deb. Men olaman, uxlayaptim telefoningizni. Qanday kuchli kunduzda majlis qilasiz, men eshitmay qolib ketaman. A? Kimga yo ertaga aytyapsizlar sizlar? Paxtavoz shu darajada tubanlikka tushib ketdimi? A? Bosh katta odamlar shu ishni qilib turgandan keyin yoshlar nima qilish kerak? Xalq nima qilish kerak? O'qigan ziyolilarning ahvoli shu bo'lsa, omma xalq, biz omma xalq nima qilishimiz kerak? Qayerga borishimiz kerak? Ayting-chi? A, rangini ko'rib hol so'radi odamdi. Sizlar rangimizni ko'rib holimizni so'rayapsizlarmi? Umuman ahlilarga ham kelmayapti. Nima deyotganingizni o'zingizlar bilmayapsizlar. Opa, Dildora opa, yaxshimisiz? Nima deganingiz u? Men yaxshimanmi, yo'qmi? Maqsadingizmi meni qamashmi Ulug'bek? Bir paytlar olib kelishuvdi, nohaqdan. Axlat olganimga yana boshlandi. Hujumingiz. Bloger olib oldim-da, haqiqatni chiqarib beryapman. Odamlar kelsa menda ma deb eshigim tagiga. Ko'ryapsizmi? Sizda haqiqat yo'qligi uchun menga kelyapti shu odamlar. Nima qilay? Menga kelay, yana ham men olmayapman. Yo'q, qo'yinglar. Xalqqa yomon ko'rinmay, ashiq ishlayotganlar bittasi meni tanishimdas boshqa. Ko'z qosh bir-biriga qarab unamayapman men. Bo'lmasa, mashincha chiqaraman men, mashincha. To'xtab qolganim sababi men olmayapman. Siz xalqqa loyiq ish qilsangiz, xalq blogerni istamaydi. Bloger bo'ldim, nima? Sizning nohaqligingizdan men bloger oldim. Sizning nohaqligingizdan charchaganimdan bloger oldim, Azizbek. To'ydim oma sizdan, to'ydim. Maqsadim shu to'rtta bolamni olib o't qo'yib yuboraman ekan shekilli oxir o'zim ko'zim. Azizbek sababchi bo'ldi deb yoqaman shekilli o'zimni. Shuni xohlayapsiz shekilli. Bir sensatsiya uyushtirib beradi opam deyapsiz. A? Meni avval olib ko'chirib yuboraman demang, ko'chmayman. Eshitib oling gapimni. Meni kindikonim Paxtabodga to'kilgan, sizniki Asakaga. Siz Asakada, ya kindikonsizga meniki Paxtabodga to'kilgan kindikonim. Meni yomonotlik qilmang jigarlarim oldida. Jigardan ham mosuv oqib yuborasizlarmi? Qaysi insonni qaysi anaqasiga to'g'ri keladi bu narsa? Aytingchi, insoniylikka, o'zbekchilikka, musulmonchilikka to'g'ri keladigan ishmi? Meni jigarim ana mahsulot turibdi. Yonimdan pul erdim, ey musulmon, yonimdan. Qanday firibgar olaman? Mahsulotingni ol desam, hech nima qila olmaysiz meni. Chunki uni krediti mahsulotga chiqqan. Maqsadsiz qilib pul qilyapti. Siz nima unga indamayapsiz? Meni tuhmatlar qildi, haqorat qildi. Nimaga indamayapsiz? Nimaga? O'zimikida deyapti. Eshitdingiz sizga, qo'ydim videorolikda. O'zimik telefondagi zapisda. Az Ulug'bek aka o'zimizniki deyapti. A? Kecha nima dedingiz? Tirkashov Azam bilan Husanov Jasur boribdi mahallada. Nima haqqi bor desam, nima dedingiz? Men bormadimmi? Men sizga hali ayib qo'ymadimmi dedingizmi? A? Qaysi bir gapingizga ishonay uka? Qaysi bir gapingizga ishonishni ham bilmay qolyapman sizlarni. Bu Dildora endi bloger oldi, bo'ldi endi buni yopishtirishga. Meni yopishtirib, yopishib charchagan xotinman. Meni qo'rqitmang, men qo'rqmayman. Boshimga tosh kelsa, Allohdan ko'raman. Tosh tegdi, Alloh shuni buyurdi deb ko'raman. Allohdan beamr bandani labi qimillamaydi. Yodingizda tuting shu gapimni. Xudoim amr beradi, kegin bo'ladi. Siz balo yog'diring, Alloh meni saqlasa, siz baloingiz menga ishtimi bo'lmaydi. Eshitib oling gapimni. Xudo xolasa, Xudo o'zi asraydi bandasini. Bo'xtondi, rasa yodirdinglar, 165 bilan biroz chiqib ketmagan dedi. Xudoga shukr, Allohga aytgan joyim bor ekan, halol ekanman chiqdim. Halolligim uchun chiqdim. Norasta go'daylarim haqqi duosi bilan chiqdim. Bilasizmi, nechta odam men uchun duo qilib o'tirdi ashida. Uyda ham odamlar duo qilib o'tirdi. Nima uchun? Yaxshiligim uchun. Mana meni qamaganingizda axlatxona bo'layotibdi. Bozor ko'm yiyapti 5 mingdan pulini olib. Nimaga unga chora ko'rmayapsiz? A? Qonuniy chora ko'rishdi bilardingiz-ku. Nima uchun bozor ko'mga chora ko'rmayapsiz? Vaholanki, bozor ko'mni hududiga kirmaydi. Bozor domda oldilar. A? Axlatlar bosilib, pasha bosib, odamlar gapiryapti. Dildora o'zing ol, tozala, sen tozalaganda shunaqa chiroyli bo'lgan, shunaqa zo'r bo'lgan deyapti. Nima uchun siz shularni ko'ring chora? Bozor ko'mga nima chora ko'rmayapsiz? Ko'ring chora. Meni olib kirdingiz-ku 165 bilan. Vaholanki ko'cha shipirganimga olib kirgansiz. Nima chora ko'rolmayapsiz? Ko'ring chorani. Ko'rmasangiz men ham tegishli joyga yozaman. Meni ayol kishi jonim bilan bozor uchun qamadingizmi? Bozor pul yig'yapti, ularni ham qamaysiz. Videorolilarini qo'yaman bozordikini ham. 5 mingdan pul yig'yotganlarini ham videorolilari bor menga. Qo'lida yasama pattalarni ushlab olib ko'tarib yurganlarini videorolilari bor menda. Men qo'yaman shularni ham. Meni indamaganim sizdan qo'rqqanim emas. Meni indamaganim men insonligim. Siz insonlikni bilmasangiz mendan ko'rasiz. Men ham oxiriga dor boraman. Siz meni jigarim bilan teskari qilyapsiz, men siz bilan teskari bo'laman.
Polat baba canım, belki sizge yeti borar, belki yeti bormaz, onu Allah biladi. Lekin iltimos Paxtaobodni yana bir bora tepa o'rganinglar. Paxtaobodni nachalnik militsiyasi o'z boshim cho'p ketgan. Faqat ayollari bilan olishadi. Erkaklar bilan ishi yo'q. O'g'inlik o'lyapti, jinoyat o'lyapti, qidiruv bo'lyapti. Ular telefonlar yo'qolyapti, nechta murojaat tushyapti. Ularni ko'rmaydi. Faqat men Asilzoda Gulazam. Men Asilzoda Gulazam. Boshqa odam yo'q Paxtaobodda. Bitta 3 kishi yashaymiz xolos. 3 kishi oilamiz bilan butun Paxtaobodga egalim. Aholi 3 million 4 million aholi uni bosib o'tiribmiz biz. Rahmat sizga. Bo'ptimi? Bush meni qabul qilmagani uchun men tegishli joyga yana murojaat qilaman. Men 3 martadan 4 martadan tergov zaliga borib qaytyapman. O'zingizlarni bosinglar, bo'ldi endi. Hukumat qilmanglar. Firibgarlikligini isbotlaysiz. Men video rollarni bitta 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 qo'yaman, el ko'rsin. Qanaqa dastgoh borgani, u dastgoh qayerga kelganini. Lekin siz dokazat qilib bering menga, meni firibgarligimni. Men kishining haqqini shu paytga qadar yemaganman. Menga birodi 1 so'm kerak emas. Menga Alloh beradi. Alloh berganini yeyman. Sizdan yaxshi, siz ishlab topasiz, men uyimda o'tirib topaman. Xudoim menga shunaqa rizq bergan. Uyimda o'tirsam ham o'zi olib kelib, "Mana yeb ishlat" deb jigarlarim bor, qanda shorbi berib ketadi. Bo'ptimi? Xudoga shukr, behisob shukr. Meni ketdimi kalamang, men firibgarlik qilgan ayol emasman shu yoshga davr. 168 da, bu magat qilib haliginaqa pul olayotganlarga qo'yasiz. Men birodar haqqini yegan xotin emasman shu joyga kelib. Shu yoshga kirdim, 45 ga kelib birodar haqqini yegan ayol emasman men. Kishini haqqi alini o'qi deb o'rgatgan bizga. Biz alini o'qidan qo'rqamiz, kishini haqqidan qo'rqmas ekan. Sizdan qo'rqmaganim bilan, undan qo'rqmagan Allohdan qo'rqaman. Qo'ying endi. Boshqa modda qo'ying. Toping, semiz ekan, semizligiga modda qo'yding. Baqiraq ekan, baqiraqiga modda qo'yding. Eri yo'q ekan, eri yo'qlikka modda qo'yding. Bo'ldi endi, yetar. Bas qilinglar endi. Uzr, quyushqondan chiqib ketdim. Ular shu darajaga gap kelyapti meni quyushqondan chiqarguncha. Qayga borishni bilmay qoldim. Uyimda o'tirsam ham tek o'tirmayapman bular dastdan. Kechasi 11-12 ga telefon qiladi. Bolamga tashlashyapti endi. Baxtiyor uylami deb. Zafsiz bor Azamjon, qo'yib beraman kerak bo'lsa. Bittasini qiz yo'qolib qolsa meni bolam aybdor. Bittasini Instagramda ko'p meni bolam o'g'inlik qilmaydi. Meni bolam qizlar bilan yursa ham kechasi ko'cha yurmaydi. Bilasiz buni Azamjon, butun ichki ishlar biladi. Bolalarim makka mushashimi. Boshqa hujumlar yo'q. Bolamga osilasizlar, menga osilasizlar. Bo'lar, yetar endi, yetar o'zingizlarni bosinglar endi. Rahmat sizlarga. Tanjoninglar sog' bo'lsin. Aziz yurtdoshlar, agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishingiz ham eslatib qolaman, chunki ushbu kanal sizlarga xizmat qiladi. Ushbu ekranda ko'rgan nomerlarga murojaat qilib, agar sizda qandaydir muammo bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Boshqa videolar orqali ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar. Rahmat e'tibor uchun.